Girl, girl, girl. Да, man yana o'sha распаковка chi qizman. A nima qilay boshqa распаковка qilmasdan? Chunki sizlardan sado chiqmayapti. "Man bilan ishlang, manga mobilograf bo'ling" degan narsa sizlardan chiqmayapti. Shuning uchun bugun yana распаковка qilamiz. Qaranglar, man jiyanimga nima заказ qildim. Hozir sizlar bilan buni ochamiz. Buni chiroyliligini qaranglar. Shunaqa shirin bo'lgan boksni man jiyanimga заказ qildim. Bayramga, Xudo xohlasa, o'ziga topshiramiz. Bu yerda уход qilayotganda ishlatiladigan bosh uchun повязка va ikkita qo'l uchun повязка lari bor. И shunaqa ikki xil ko'rinishdagi qo'l kremlar bor ekan. Mana. Va lab uchun shunaqangi mini balsam. И hamda shunaqangi moviy rangdagi спонж bor. Shu набор ni, Xudo xohlasa, bayramda jiyanimga o'z qo'llarim bilan topshiraman. Sizlarga ham bayramlar va tug'ilgan kunlar uchun bir-biridan chiroyli bo'lgan bokslar kerak bo'ladigan bo'lsa, shu profilga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Tayyor bokslarni yokida o'zinglar boks qildirib, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat.